أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم محترم برادرلر. Bugun sizlarning e'tiboringizga Al-Wahhab ismining fazilati haqida havola qilamiz. Faqirlikdan chiqib boy bo'lish uchun bu ismni har qanday duoni qabul uchun duodan oldin 7 marotaba o'qisa bo'ladi. Faqirlik va kamxarjlikdan chiqish niyati bu ismni har kuni 1053 marta o'qisa ishlar yurishib boyib ketadi. Muhim bir ish bitishi uchun tun yarmida turib tahorat olib, 2 rakaat nafil namozi o'qib, ortidan 100 marotaba bu ismni o'qib iltijo qilsa, hojati darhol ravo bo'ladi. Yana hojat uchun juma kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga 100 marotaba salovat aytib, so'ng 2 rakaat namoz o'qib, har rakaatiga oyatul kursi, 5 marta ixlos surasini 25 marta o'qiydi. Namozdan forig bo'lgach hech kimga gapirmay bu ismni 100 marotaba aytib hojatini Allohdan so'rasa tezda ravo bo'ladi. Aziz birodarlar, ushbu duolarni o'qib, ushbu ismlarni o'qib Allohdan so'raymiz. Alloh o'ta mag'firatli, duolarni qabul qilguvchi zotdir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.